Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi ishlarimiz bitmoqda mana. Kimga naveslar qiziq bo'lsa, bu shu videomiz foydali bo'ladi. Hozirgi kunda naves qurolmayman, navesga kuchim yetmaydi degan mijozlarimiz uchun regellarni tayyorlab berishni yo'lga qo'yganmiz. Mana regellarni xohlagan metringizda shunday qilib tayyorlab beramiz. Stoykasi bilan regelni отдельно gaplashib hisob-kitob qilamiz. Mana shunday chiroyli qilib lazer uskunalarda kesib, chiroyli qilib taqlab beramiz. Kimga shunday regellar qiziq bo'lsa, naveslar qiziq bo'lsa, bizning manzil Amudaryo tumani Mang'it shahri eski paxta zavod ichida. Shu videolarimiz kimgadir manfaatli bo'lgan bo'lsa, birdan like bosib qo'ying. Tanish bilishlaringiz, naves kerak, kotel kerak degan bo'lsa, bizning videolarimizni jo'natib qo'ysangiz, bundan da manfaatli bo'ladi hammaga.